shiddat bilan o'tib borayotgan so'nggi 6 yil. Bu davr har bir sohada yangi bosqichni boshlab berdi desak yanglishmaymiz. Davlatimiz rahbari tomonidan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash natijasida investitsion muhit yanada yaxshilanmoqda. Ishlab chiqarish quvvatini oshirish barobarida eksport salohiyati ham shunga yarasha yuqorilab boryapti. Yurtda tadbirkor ko'paysa, ish o'rinlari ham ortadi. Hududlar iqtisodiyoti yuksaladi. Shu sabab bugungi kunda ularning faoliyati uchun qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish borasida iqtisodiyotning muhim tarmog'i bo'lgan qishloq xo'jaligi sohasini ham ahamiyati yuqori. Ayniqsa, serdaromad tarmoqlardan hisoblangan asalarichilik ham hosilga, ham hamyonga baraka beradi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun mamlakatimizda asalarichilik tarmog'ini keng rivojlantirish va shu orqali fuqarolar bandligini ta'minlash, ularning daromad manbalarini oshirish bo'yicha bir qator salmoqli ishlar yo'lga qo'yilgan. Xususan, 2022 yilda 236 milliard so'mlik kredit mablag'lari hisobiga 8497 ta aholi xonadonlariga 216514 dona asalari oilalari yetkazib berilgan bo'lsa, bu yil ushbu ko'rsatkichni 237800 taga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Bugungi kunda 27 mingdan ziyod asalarichilik subyektlari, jismoniy shaxslar, tadbirkorlik subyektlari, fermer xo'jaliklari, MSJ'lar faoliyat ko'rsatib kelmoqda. 2022 yilda 8500 ga yaqin aholi xonadonlariga tijorat banklarining 250 milliard so'mlik imtiyozli kreditlari hisobiga 220 ming dona asalar oilasini yetkazib berib, aholi xonadonlarida asalar parvarishi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari 185 ta asalarichilik loyihalari ishga tushirilib, 70 mingga yaqin asalar oilasi ko'paytirildi. Qo'shimcha ravishda 1,5 ming tonna asal yetishtirildi. Bundan tashqari O'zbekiston asalarichilar uyushmasi va O'rmon xo'jaligi qo'mitasi bilan birgalikda o'rmon xo'jaligi yerlariga asalarlarni joylashtirish bo'yicha asalarlar xaritasi ishlab chiqilgan. Bu xaritaga asosan dislokatsiyalar ishlab chiqilib, o'rmon xo'jaligi yerlariga 210 mingdan ortiq asalari joylashtirildi. Bundan tashqari qo'shni davlatlarga Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Tojikiston davlatlariga 1 million dollarlik 265 ming dona asalari oilasi eksport qilindi. 2023 yilda biz oldimizga katta maqsadlarni qo'yganmiz. Asalarlar oilasini 1 million 400 ming donaga yetkazish bo'yicha prognozlar ishlab chiqqanmiz. Asal yetishtirishda respublika bo'yicha 32 ming tonnaga chiqarishni mo'ljal qilganmiz. Asal paket eksportini 420 ming tonnaga chiqarish bo'yicha katta oldimizga rejalarni qo'yib olganmiz. Ma'lumot uchun, 2022 yil davomida respublikada faoliyat yuritayotgan asal arichilik subyektlari soni 26580 tani tashkil etgan bo'lsa, joriy yil ular sonini 1420 taga ko'paytirib, 28 ming taga yetkazish ko'zda tutilgan. Shuningdek, parvarish qilinayotgan asal ari oilalari soni 2022 yilda 1 million 221 mingta bo'lgan bo'lsa, 2023 yil yakuniga qadar 179 mingtaga ko'paytirilib, 115% ga oshirilishi maqsad qilingan. Qolaversa, yetishtirilgan asal hajmini o'tgan yilga nisbatan 4400 tonnaga oshirish barobarida 118% ga ko'tarish choralari ko'rilmoqda. Umuman olganda mamlakatimizda asalarichilik tarmog'ini keng rivojlantirish va ayni yo'nalishdagi eksport salohiyatini oshirish borasida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan ayni yo'nalishda tadbirkorlar ko'payib, yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Bizga bergan ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan 2022 yil davomida aynan asalarichilik yo'nalishida 185ta yangi loyihalar ishga tushgan bo'lib, 386ta aholining bandligi ta'minlangan va buning natijasida 66126 ta yangi asalari oilalari ko'paytirilib, 1309 tona asal yetishtirilgan. Demak, biz ijodiy guruhimiz bilan birgalikda bugungi ko'rsatuvimizni Qibray tumanidagi asalarichilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar misolida davom ettiramiz. Bugungi kunda tumanda faoliyat yuritayotgan asalarichilik subyektlari soni 100tadan oshiq bo'lib, ularning 80tasi jismoniy shaxslar va 20tasi tadbirkorlik subyektlari hisoblanadi. Tahlillarga ko'ra, joriy yilning 1-choragiga qadar hududda asal ari oilalari soni 20 ming tani tashkil etib, o'tgan yilga nisbatan 111% ga oshgan. Umuman olganda, asalarichilik tuman aholisining asosiy daromad manbayiga aylanib bormoqda. Dilshod Ortiqov asalarichilikni kasb sifatida davom ettirayotgan ikkinchi avlod vakili sanaladi. Ana shu ota-bobolardan o'rgangan sir-asrorlarini o'zidan keyingi avlod vakillariga ham o'rgatib bormoqda. Bugungi kunda asal yetishtiruvchi tadbirkor sifatida tanilgan Dilshod Ortiqov nafaqat o'zi va oilasini, balki 100dan ortiq qishloq aholisi bandligini ham ta'minladi.
Asalarchilik faoliyatim bizaniki bu ota kasb hisoblanadi. İkinci avlod asalarchilik hisoblanamiz. Yoshligimizdan shu asalarning ichida katta bo'ldik. Shundan tushgan daromad hisobiga o'qiganmiz. Hozirgi kunda 400 asalar oilasini parvarish qilamiz. Asalarchilikda ko'proq daromad olish uchun uni kerak bo'lsa har bitta ichik detaligacha e'tibor berib qo'yishimiz kerak. Chunki uni kasalliklardan tortib, kerak bo'lsa o'sha ona asalarini yoshiga qarab turib, uni har yilgi o'sha mahsuldorligi bo'ladi. Ya'ni ona asalarining vazifasi asosiysi shu ona asalari bu oilada avlodni yetkazib beruvchi ariq hisoblanadi. Asosiysi katta e'tiborni ona ariga qaratamiz. Uni zotiga, uni yoshiga e'tibor beriladi. Hozir O'zbekiston hududida Backfest, Karnika, Karpat zotli asalari sinovdan o'tib, hozir yaxshi mahsuldorligi yuqori bo'lgan zotlardan hisoblanadi. Aynan shu zotga mansub bo'lgan ona asalarini kuniga kerak bo'lsa 1,5 mingtagacha tuxum qo'yish xususiyati bor. Yiliga 3 marta hosil olamiz. Har bitta oiladan o'sha 30-35 kilogacha toza tabiiy asal mahsulotini yetishtiramiz. Mahalliy sharoitda yetishtirilgan ona asal arilar soni 1 million 180 ming dona bo'lgan bo'lsa, hozirda foiz ko'rsatkichlari oshib bormoqda. Joriy yilda Qibray tumani bo'yicha jami asal ari oilasi soni 10 ming donani tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 125% oshdi. Ayni sohada o'z faoliyatini olib borayotgan tadbirkorlar soni esa 100 taga yetgan. Alijon Sidiqov ham asalarichilik bilan shug'ullana boshlaganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, 5 nafar mahalladoshlarining bandligini ta'minladi. Asalarchilik ser daromad bo'lganligi uchun hozirda shalola fuqarolar yig'inida 10 ta tadbirkorimiz hozir shu asalarchilik bilan boshlashdi. Masalan, men o'zim ham 10 ta asalar oilasini oldim. Bu degani 10 ta oila ish bilan bandligini ta'minlayapmiz-da. Hamda oilaga iqtisodiy daromad keltiradi. Bu asal degani bu shifobaxsh ne'mat bo'lganligi uchun oilada masalan shamollashga qarshi boshqa har xil aniq kasallik qarshi bu yaxshi mahsulot hisoblanadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mehnatkash doimo tinim bilmaydigan asalarining beminnat xizmati shundaki, ular o'simlik gullarining changlatish yo'li bilan ekinlar hosildorligini 30-40% oshirishga xizmat qilar ekan. Shu bois har bir fermer va klasterlarimiz maydonlari atrofida asalari boqishni yo'lga qo'yishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugungi kunda yurtimizda ko'p asal beradigan mahalliy asal arlar bilan birga o'rta rus, kavkaz kulrangi kabi turlari keng tarqalgan. Bundan ko'rinib turibdiki, endi tadbirkorlarimiz nafaqat asal arlarning asallaridan, balki qishloq xo'jaligidagi ekin maydonlarini changlatish orqali ham daromad olishlari mumkin. Bizda daromad faqatgina asalarining o'zidan emas, bog'dorchilik yo'nalishlarimizda ham o'sha changlatishga e'tibor boshlandi. O'sha changlatishdan ham daromad qo'shiladi. Undan tashqari shu sohada tadbirkorchilikni boshlamoqchi bo'lgan yangi yosh tadbirkorlarga asalari oilalaridan tortib, uni ulari, uyalari, demak, asal olish jarayonida ishlatiladigan jihozlarigacha o'zimizda ishlab chiqarib beramiz. Shuning uchun daromadlarimiz ishlab chiqarishdan tortib, o'sha eksport salohiyatigacha bo'lgan jarayonlarda daromad olamiz. Asalarchilik tabiatning 7 xazinasidan biri degan ta'rif bejiz berilmagan. Mana shu xazina inson salomatligiga qanday foyda bo'lishi bilan bir qatorda qishloq xo'jaligi ekinlarini changlatishda ham katta ahamiyatga ega. Ma'lumotlarga qaraganda, asalarlar yordamida qishloq xo'jaligini 20-30 barobarga changlatish orqali daromadga erishish mumkin ekan. Mevali bog'larda esa bu ko'rsatkich 2-3 barobardan 8-10 barobargacha ko'tarilishi mumkin. Qiziqish paydo bo'lishi mumkin fermerlarimizda, ya'ni intensiv bog'larni asalari bilan qanday changlatasiz, qanday farqini ajratishingiz mumkin deyish mumkin. Maxsus setkalar orqali izolyatorga olib, umumiy bitta daraxtni yoki bo'lmasa daraxt shoxlaridan bitta shoximizni tajribaga, bitta shoximizni nazorat guruhiga olsak, ularning bittasini rangli epcha bilan belgi qo'yib qo'ysak va daraxt gullarini sanab chiqamiz 60-65 donadan olma daraxtini gullarini. Ularni maxsus setka qopchalar orqali kuyg'izib nazoratga olib boramiz va 18-20 kun mobaynida gullash davri to'xtagandan keyin maxsus setkachalarni olib tashlaymiz va hosildorlik natijalari qanaqa bo'lganini, olmani yirikligi, sochniligi, o'shani ta'mi qanaqaligi va sifati va o'sha asal arlar yoki yovvoyi hasharotlar changlatolmagan mevalarimizni kichkinaligi, qishiq, mishi har xil burishgan bo'lib chiqishganligi tajribalarimizni kuzatib bormoqdamiz. Bir yilda har bitta o'simligimiz, mevali daraxtlarimiz bir marta gullab, bir marta changlatamiz. Bir gektar yerimizga 3tadan 5tagacha asalari oilalari joylab chiqiladi va ular asalarlarni daraxtlar orasiga yurakchalar bo'ylab va
qarama qarshi bo'ylab asalarlar joylaymiz. Changlatishdan oldingi men o'zim kuzatgan mobaynimda masal 10-15% hosil bo'lgan bo'lsa, changlatganimizdan keyin masal olma daraxtlarimizdagi hosillarni kuzatib bordim, 40-45% gacha chiqqan. Gilos mevalarda esa 45-50% gacha hosildorlik oshgan. Bugungi kunda o'z safida 1000 ortiq tadbirkorlarni birlashtirgan Respublika Asalarchilar uyushmasi tomonidan sohaga intensiv usullarni joriy etish, ilg'or tajribalarni qo'llash orqali mahsulot tayyorlash ni yanada ko'paytirish, uning sifatini kuchaytirishga e'tibor qaratilmoqda. Biz shu ochiq maydonlardan tashqari issiqxona xo'jaliklarida ham asalarlar yordamida, masalan, pomidor, bodringlarni, undan tashqari boshqa qulupnay kabi o'simliklarni changlatishda ham asalarlar yordamida changlatish yo'lga qo'yganmiz. Issiqxona xo'jaligida o'z-o'zidan changlanish natijasida olingan meva. Bunisi asalarlar yordamida changlatish natijasida olingan meva. Sifatli, toza, chiroyli eksport bo'lib mahsulot bo'lib turibdi. Nafaqat bodring, mana bu pomidorlarimizni ham asalar yordamida changlatish yo'lga qo'yganmiz. Mana bu o'z-o'zidan changlangan pomidor. Ko'rib turibsizlar, bitta gulda ikkita meva. Mana bunisi ham o'z-o'zidan changlangan. Endi mana buni asalar yordamida changlangan meva. Sifatli, chiroyli, hosildorligi ancha yuqori. Issiqxona xo'jaliklarida asalarlar yordamida changlanish natijasida mevalarning hosildorligi 2-3 baravariga oshishini tadbirkorlardan bilishimiz mumkin. Bu bundan tashqari nafaqat mevalar, balkim paxta maydonlarini ham hosildorligi oshadi. Biz shu yil 2 sentnerga maksimal prognoz qilganmiz. Balkim 3 sentnergacha oshirib berishi mumkin. O'zi tajribalarda 2-3 sentnerga oshishi isbotlangan. Asalarichilikni kasb qilgan yurtdoshlarimiz safini kengayib borayotgani davlatimiz tomonidan taqdim etilayotgan imtiyoz va qulayliklar samarasi deyish mumkin. Muhimi serdaromad soha ortidan tadbirkor oilalarning ro'zg'ori to'kis, dasturxonida totli ne'mat. Bozorlarimizda esa yurtdoshlarimiz uchun turfa xil va sifatli tabiiy shifobaxsh asal muhayyo qilingan. Bu sayharakatlar rivoji uchun yurtimizda barcha sharoit va imkoniyatlar yaratilgan.